Mağlup diye yazıldı Men taqdir maktubida Xiyonatga yengildim Bevafo yor qo'lida O'zingdan o'zgasi yo'q Yuragimni mazasi yo'q Seni ko'rish ilinjida yashaydi Lekin uni daldasi yo'q Yo'q Sevgiga ishonchim yo'q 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 Qolmadi quvonchim yo'q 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 Endi u yonimda yo'q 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 Ishonchim yo'q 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 qolmadi quvonchim yo'q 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 endi u yonimda yo'q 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 Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Siz hali ham shu yerda o'tiribsizmi? Qizingiz ahvoli yaxshi, xavotir olmang. Yonida ayolingiz ham bor, siz ketaversangiz ham bo'ladi. Rahmat sizlarga. Arzimaydi. Uyga borganim bilan baribir ko'zimga uyqu kelmaydi. Yaxshi shu yerda bo'lganim ma'qul. O'zingizni urintirib qo'ymang deyman-da aka. Rahmat. Mayli. Doktor, qizim qanchada sog'ayib ketadi? Bilasizmi? Biz kerakli barcha amaliyotlarni qildik. Endi xudo xolisi tez orada sog'ayib ketadi. Tushunarli, rahmat. Agar bu yerda noqulay bo'ladigan bo'lsa, pastda kutish zali ham bor. Bemalol tushib dam olishingiz mumkin. Yo'q, yo'q. Menga shu yer ma'qul. Qizimdan xabarib turaman. Ha mayli, o'zingizga qarang. Charchamang, mayli. Bemalol. Hozir. Ha, aka. Menga qara. Tinchlikmi? Sen qiz. Hamma yoq qalanga sepa. O'zing xotirjam indamay uxlab yotibsanmi? Bu nima deganingiz aka? Oy, menga qara Shakina. Xonamga kirib nimaga shovqin ko'taryapsiz aka? Nima deyotganimni juda yaxshi bilib tursan. Men umuman tushuna olmayapman. Men senga akangmanmi? A? Yo dushmaningmanmi? Akamsiz. Nimaga unda meni hayotimga xuddi dushmandek aralashasan? A? Nimaga? Nimaga doim meni poylab yurasan? Aka. Nimaga onamga? Sarvinoz bilan turgan rasmimni ko'rsating. Ha, sizlarni guldo'kon oldida ko'rib qoldim. Keyin rasmga olib oyimga ko'rsatdim. Akajon, bu dushmanchilik emas, men sizni qutqarib qolmoqchiman. Bu opa singillar sizni adoyi tamom qiladi. Senga nima? Nimaga hammanglar meni ishimga aralashaverasizlar? A? Nima meni baxtli bo'lishga haqqim yo'qmi? Men qanday haqqim yo'qmi? Aka, aka bo'ldi, o'zingizni bosing. Siz noto'g'ri ish qilyapsiz. Menga qara, nima to'g'ri, nima noto'g'riligini sen qayoqdan bilasan? Menga qara. Hammanglar o'zingizlarcha meni baxtli bo'lishimni o'ylaysizlar. Aka. Lekin oqibatda men baxtsiz bo'laveraman. Jon aka, jon, siz noto'g'ri tushunyapsiz. Shahina, iltimos. Menga yashashni o'rgatishni bas qilinglar. Iltimos sendan. Sen ham meni ishlarimga aralashishni bas qil. Hammasidan charchadim. Charchadim. Aka jon, siz meni eshiting. Aka, shoshmang. Nega asabiylashyapsan? Sarvinoz haqida o'ylab qoldingmi? Buva, siz bilan tortishishni xohlamayman. Sizni ham ancha charchatib qo'ydim. Kech bo'ldi. Siz uyga boravering. Men yaxshiman, ko'ryapsiz-ku.
Barbar yotibman. Tepamda o'tirib ancha urinib qoldingiz. Sizga ham og'ir kun bo'ldi. Nega unday deysan? Uyga boring. Dam olib uxlab oling. Ertaga yana kelasiz. Mayli, ketaman. Lekin barbar seni yolg'iz qoldirmayman. Yoniga Sheralini qo'yib ketaman. Biror narsa kerak bo'lsa, unga aytarsan. Mayli, bilganingizni qiling. Yaxshi dam ol. Men ketdim. Mayli, yaxshi boring bu. Men doktor bilan gaplashdim. Vaziyat ancha yaxshi deyapti. Balki 3-4 kundan keyin javob berishi ham mumkin ekan. Juda yaxshi bo'pti dadasi. Qizimizga uyda qaraymiz. Demak, tez orada oyoqqa turib ketar ekansan. Nasib. Menga qara. Korxona hujjatlari bo'yicha ishlarim bor. Shularni borib, hammasini ko'zdan kechirmasam bo'lmaydi. Xo'p. Sen esa Sarnoz yonida qolgin. Xo'p dadasi. Dada. Oyim ham siz bilan ketaversinlar, men yaxshiman. Yo'q, oying shu yerda qoladi qizim. Men ham ertalab kelaman. Oyim charchab qolmasin degandim. Yo'q dedim qizim. Oying qoladi. Mendan xavotir olma qizim. Yuring dadasi, sizni kuzatib qo'yaman. Yaxshi dam olinglar. Siz ham charchamang dedi. Xo'p. Umid, yarim kechasi qayerga ketyapsan bola? Tepada nima shovqin bo'ldi? Oldinglarga chiqaman deb turgandim. Shovqin ko'tarildi. Chiqing. Bostiring. Bir so'z aytishimga ruxsat bermang. Og'zim ko'ring. Men esa dardimni ichimga yutib jimgina o'lib ketay. Ana o'shanda hamma xursand bo'ladi. Baxtli bo'ladi. Oyijon. Umid. Umid, qayerga ketyapsan bolam? To'xta dedim. Oyi, dadam ko'tarmayaptilar telefonni. O'zingni bosgin. Qanaqa qilib bosaman o'zimmi oyi? Shahzodga biror narsa bo'lgan bo'lsa-chi? Boy. Ona? Assalomu alaykum, buvi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Shahzod yaxshimi? Unga hech narsa qilmadimi? Nima bo'ldi, tinchlikmish qilib ona? Juda ham qop ketdinglar. O'zingizlar bosinglar. Hammasi yaxshi. Bolamning ahvoli yaxshi. Oy, Xudoga shukr. Xudoga shukr. Uni operatsiya qilishdi. Shahzod uchun qanchalar kuyinganinglarni bilaman. Muhimi Shahzod yaxshi ekan-ku. Bo'ldi, yetarli. Lobar, sen tez kengin shifoxonaga borasan Shahzodning oldiga. Bo'la qol. Hozir kelaman. Kerak emas. Ahvolingiz yaxshimi? Ha. Biroz bezovta ko'rinasiz. Yo'q, yaxshiman. Doktor, bu qachon tugaydi? Bu 20 daqiqalarda tugaydi. Buni tezlashtirsa bo'lmaydimi? Mumkin emas. Men boshqa kuta olmayman. Xohlaysizlar, yo'qmi? Men mana shu qarorga keldim. Bunga hamma rozi. Sarvinoz rozi, Malika rozi. Qanaqasiga rozi? Malikachi?
Unga nima bo'ladi? Xullas, men Malika bilan ajrashib Sarvinozga uylanaman. Malika esa anovi Timurning oldiga boradi. Nima? To'g'rimi? Timur? Qaysi Timurni aytyapsiz? Uyda shol bo'lib yotgan, qo'lida qoshiqni ham ushlay olmaydigan bolani aytyapsizmi? Senchi, uyatsiz. Malika seni deb to'y kuni o'z baxtidan kechdi. Endi Malikani yana baxtsiz qilmoqchimisan? Qanaqa jigarsan o'zi? Hammasiga mana shu sharmanda behayo qiziz aybdor. Mendan xafa bo'lmang quda. O'g'limni ham boshini aylantirayotgan mana shu qiz o'zini ham singlisini, oilasini buzmoqchi bu. Men hech kim oilasini buzayotganim yo'q. O'chir ovozingni. Hammamiz kelishib gaplashib olganmiz. Keyin shu qarorga keldik. Malika ham baxtsiz emas. Malika, gapir o'zing. Nimaga jim turibsan? Gapirgin, aytgin bularga o'zing. Malika, nimaga indamayapsan? Gapir. Nima deyapti bular? Hamma seni kutyapti, gapir. Roziligingni ayt, hamma eshitsin. Malika, gapir. Axir hamma mana shu gapni. Men rozimasman. Sarvinoz. Taqdir bizani yana bitta joyda ko'rishtirdi. Boshimizdan ne-ne savdolar o'tmadi. Lekin senga bo'lgan sevgim zarracha ham kamaygani yo'q. Bilaman. Sen meni sevmaysan. Lekin shuni bilgin. Meni sevgim ikkalamizga ham yetadi. Seni baxtli qilish uchun borimni berishga tayyorman. Biram shirin uxlayapsan. Seni ko'zlaringni ko'raman deb kelgandim. Lekin seni uyg'ota olmayman. Mayli, damino. Sen bilan yana ko'rishamiz. Nima bo'ldi? Shahzodni o'ylayapsizmi? Ha. Xudo xohlasa, u tez kunda oyoqqa turib oladi. Lekin meni boshqa bir narsa o'ylantiryapti. Bu ishni kim qilganligi? Kim qilganini Sheralaka ham bilmaydilarmi? Hozircha yo'q.
Lekin albatta topamiz va bu ishi uchun ham jazolaymiz. Kim bunaqa qilishi mumkin, ona? Hayronman. Meni nevaramni pichoqlashga kim? Kimni jur'atda yetdi ekan? Bu ishda Polatning qo'li bormikan, ha? Yo'q, bugun u bunday ahvolda emas edi. Sarvinozni mashina urib ketdi va u kun bo'yi qizi bilan ovora edi. Kim bo'lishi mumkin, ha? Ona, bu muammolar hal bo'ladi. Bugun juda ham og'ir kun bo'ldi. Keling, yaxshisi siz kirib bir pas dam oling. Men yotog'ingizni tayyorlab qo'yaman. To'g'ri. Sen chiqaver. Men boraman. Xo'p. Mag'lub deya yozildi men taqdir maktubida. Xiyonatga yengildim bevafo yor qo'lida. O'zingdan o'zgasi yo'q, yuragim mazasi yo'q. Seni ko'rish ilinjida yashaydi, lekin uni daldasi yo'q. Yo'q, sevgiga ishonchim yo'q, yo'q, yo'q. Qolmadi quvonchim yo'q, yo'q, yo'q. Xonamga bari yaxshi deyman aldab onamga. Mag'lubman kuchim yo'qoldim ojiz. Yengildim muhabbat o'yiniga. Yana yurak tinmayin aldanar. U daydi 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 daydi. Borma yurak o'zi qaytib kelar. U mayli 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 mayli. Yo'q sevgiga ishonchim yo'q yo'q yo'q. Qolmadi quvonchim yo'q yo'q yo'q. Ko'rib menga qildi zardalar, qaddimni bukib qo'ydi oxir zarbalar. Sevgining qonunlari qachon o'zgarar? Sevganimni o'zgartirdi o'zgalar. Soddaligim ko'rib menga qildi zardalar, qaddimni bukib qo'ydi oxir zarbalar. Sevgining qonunlari qachon o'zgarar? Sevganimni o'zgartirdi o'zgalar. Sevgiga ishonchim yo'q yo'q, qolmadi quvonchim yo'q yo'q, endi yonimda yo'q yo'q. Temur, ozgina suv ichib oling. Chanqigansiz, oling. Temur, ozgina harakat qiling. Yana urinib ko'ramiz. Qani? Qani qani, oling. Mayli, hech qisi yo'q. Balki chanqamagandirsiz. Qo'rqmang. Men sizni ofatdan qutqaraman. Yuring. Tura qoling. Kiring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Shahzod, yaxshimisiz? Yaxshiman, rahmat.
Bu işini kim kıldı? Bilmiyim ben. Çünerli. Siz biraz evvel Sarvinoz'ni palatasda gördüm. Gepler izleyemi işittim. Sarvinoz'ni avtohalavket göçüregenini işittim. Onu görmezden turolmazdım. Şahzat. O şekunu etken gepler izge hakikatten hem işonsam boladı mı? Ha, boladı. Men sizge işon yapmanu, lekin buvingizden korku yapman. Xavotirmang. Men Sarvinozni hammadan himoya qilaman, ishoning. Men sizni qizimga bo'lgan sevgingizga ishonaman. Agar siz o'z va'dangizda tura olsangiz, men sizdan yordamimni ayamayman. Tushunyapsizmi, Shahzod? Qizlarimni baxti uchun hamma narsaga tayyorman. Men ham Sarvinozga erish uchun hamma narsaga tayyorman. Dadası, durun. Hay dadası, durun orunizden. Nima bo'ldi? Oğliz, ketdi. Ketdi oğliz. Sarvinoz satayni oldiga ketdi. Men nima qilay hozir? Bu nima deganingiz? Bu nima deganingiz? Sarvinoz bilan munosabatini davom ettirishiga mana shunda qarab o'tiraverasizmi? Siz o'ylayapsizmi? Senchi, menga qara. Juda oshirib yuboryapsan onasi. Xo'p, Sarvinoz avtohalokatga uchrabdi. Uni holatidan xabar olgani borsan, nima qipti? Sen hadi bunaqa vahima qilavermagin. Bo'ldi. Ey. Vas-vas bo'lib qopsan onasi? Ha. Men vahima qilayotganim yo'q. Erta indin xotinim bilan ajrashaman deb o'sha Sarvinozni yetaklab olib kelsa, og'zimni ochib qarab turamanmi? Lekin qarang, dadasi, qarang. Ikki dunyo bir bo'lsa ham men u qizni kelin qilmayman. Eshitib oling, kelin qilmayman. Ey. Sarvinoz bilan Umidning hikoyasi bo'ldi, nihoyasiga yetgan. Bo'ldi, bundan xavotir olma. Men ham rozi emasman. Lekin Umidni har bir qadamini nazorat qila olmaysan-ku. Avvaxir erkak kishi baraka topkur. Shuni unutmagin. O'zichi hammasiga o'sha satang aybdor. Uni deb o'g'lim mendan soviyapti. O'g'lim bilan oramiz buzilyapti, dadasi. Men qanday chidab turaman? Ey. Hech zamonda ona bilan bolani orasi buziladimi, ha? Qo'ygin bunaqa gaplaringni, onasi. Bo'ldi. Hammasi iziga tushib yaxshi bo'lib ketadi. Bo'ldi. Bo'ldi, qo'y. Siz juda ham sokinsiz. Mana, siz uxlang. Siz beparvo bo'ling, uxlang. Meni hech qachon tushunmagansiz. Uxlayman ham. Uxlang, tushunmagansiz. Bora. Sarvinoz. To'xta, qiynalma Sarvinoz. Nihoyat o'zingga kelding. Keting. Tushunmadim, nimaga unaqa deyapsan Sarvinoz? Keting. O'rtamizda malika bor. Men uni baxtsiz bo'lishini xohlamayman. Sarvinoz. Sensiz yasholmayman. Bu sevgi endi bizga armon bo'lib qoladi, Umid aka. Hech qachon. Men armon bilan yashamoqchi emasman. Sen xotiraman. Men birikta narsalarni o'ylab qo'yganman. Eng avvalo, sen tuzalib ketishing kerak. Aha, Shahzod, qayerga ketyapsan? Toza havo olmoqchi edim. Yaxshi. Yeah,
Sherali aka. Sizdan Lobar haqida so'ramoqchi edim. O'sha kuni gaplashishga vaqt ham bo'lmadi. Xo'p. Eshitaman. Nimani bilmoqchisan? Haqiqatni. O'zi nima bo'lgan? Bu uzoq tarixga borib taqaladi. Agar xohlamasangiz gapirmang. Hammasi joyida. Men otasiz yetim katta bo'lganman. Tug'ilganimda otam Afg'on urushiga ketib o'sha yerda halok bo'lgan. Ofat ona bilan Zuhrani va Lobarni roddomdan olib chiqish uchun borganimda Lobarni birinchi marotaba qo'lga ko'targanman va o'sha yerda bu qiz otasiz yetim katta bo'lmaydi deb o'zimga o'zim qasam ichganman. Nega unda Lobarga bor haqiqatni aytmaysiz? Yo'q, shahzod. Buni Lobar bilishni istamayman. Nimaga? Uni yo'qotib qo'yishdan qo'rqaman. Tushunyapsanmi? Lobarni shu qo'llarim bilan katta qilganman. Izozlaganman. Shu ota-onali farzandlardan kam bo'lmasin deb bog'rimni shu qizimga berganman. Yaxshi ko'raman. Soy bo'yida yotirgan yigit, qoshu ko'zini suzgan yigit. Voy. Bemor qani? Bemor qani? Nafisa. Nafisa. Bemor qayerga ketdi? Ona, choy. Qana hammaga. Alohim ishda ha. Oling. Ishdaman. Men ruhiy kasalliklar shifoxonasidan qo'ng'iroq qilyapman. Keliningiz qayergadir ketib qopti. Qanaqasiga? Uni hozir topinglar. Hamma aytganini qilgan bo'lsanglar, uzoqqa ketmasligi kerak. Qidiryapmiz, lekin hech qayerda yo'q. Balki uni kimdir olib qochib ketgandir. Kerakli odamlarga ham xabar berdik. O'zingizga sez yaxshi bo'lardi. Hozir yetib boraman. Tinchlik mana? Nimadir bo'ldimi? Tinchlik bo'lmadi. Biz ikkalamiz tinch yasha olmaymiz. Tinchlik yo'q bizga. Ona bironta joyga borasizmi? Mashinani tayyorlaymi? Yo'q, sen hozir uyda qol. Ha, darvoqa. Sen mahallaga chiqib, kameralarni ko'zdan kechirgin. Shahzodda kim pichoqlaganini albatta bilishimiz kerak. Xo'p. Bo'ldi ekan. Tushunmadim. Rahmat qizim, o'tiring. Choyingiz iching. Xo'p bo'ladi ochan. O'tiring, choyingiz ichib oling qizim. Qizim, Umidjon kechasi kelmadimi? Yo'q. Bolasi tushmagur. O'z o'g'lim shuncha o'zgargan bo'lsa-ya. Bunaqa odatni qayerdan chiqardi? Hayronman. Akam, oshig'i beqaror bo'lib qolganlarda, oyi. O'chir ovozingni, bo'ldi. Kelinoyingni oldida shunaqa gapirasanmi, bolam? Ha, oyi.
Men nima dedim? Aytsam ham, aytmasam ham, o'zlari bilib o'tiribdilar-ku. Jim bo'l deyapman senga. Men sizlarga aytgandim, oyi, bular bizdan nimanidir yashiryapti deb. Agar men bo'lmaganimda hech narsani bilmay o'tirgan bo'lardinglar. Akam ham, ana va Sarvinoz uyga kelin qilib olib kelgan bo'lardilar. To'g'rimi-ken, nayi? Uzr. Ketsam bo'ladimi? Ha. Mayli, boravering. Rahmat. Shahina. Ahmoq. Sen mana shunaqa chaqishlaringni qachon bas qilasan? Ha? U ham birovning qizi. Dadajon, men nima qildim? Men bor gapni aytdim, xolos. Mana shuni. Nonushta paytida aytadimi? Ha? Dadasi, bu qizingizchi? Bu qizingiz o'zgarmaydi. Hali turmushga chiqsa, menga qara. Bu fe'lingni o'zgartirmasang, 2 kunda kavushingni to'g'rilab qo'yishadi. Bo'ldi, oyi, qo'ying endi. Meni fe'lim juda ham yaxshi. Men yaxshiga yaxshiman, yomonga yomonman. Juda yaxshisan-da, juda yaxshisan. Shuning uchun ana bechora qiz sendan bezib qolgan. Choyini ham ichirmading, qizim. Choy ham ichirmading. Uf, oyi, men nima qildim? Bo'ldi qil. Hamma gapga suqilaverma. Choyini ichkinda, o'qishinga jo'na. Kech qolma. Alo. Alo, Shahzod. Alo, bar. Qalaysan? Yaxshimisan? Yaxshi bo'lsam kerak. Gapiryapman u. Xudoga shukr. Odamni qo'rqitib yording-ku. Xotiraman. Hali o'lganim yo'q. Nimaga unaqa deysan, jinni? Qo'rqib ketdim-ku. Ha, qo'rqma. Yaxshiman. Mendan hali beri qutula olmaysizlar. Unaqa sovuq gaplaringni gapirmagin. A, senga nimaga qo'ng'iroq qilgandim? Ovqatim tayyor. Olib boraymi? Nima yeysan? Hech narsa kerak emas. Rahmat, ovora bo'lma. Yo, olib boraman. Biror narsa yegin kelgandim. Lobar. Kerak emas dedim. Shahzod. O'zim tez orada chiqaman. Bo'pti. Ha, yetgancha Lobar. Sen hali bu uydan haydab bormadimi? Bo'pti. Tuzalib ket. Xudoga shukr. Qizim. Chiroyli ekan. Buni qayerdan olding? Bilmadim. Avariyaga uchraganimda qo'limda yo'q edi. Ko'zim ochsam qo'limda paydo bo'lib qopti. Seni bu holatingni ko'rgan, qattiq xavotir olgan inson taqib ketgan bo'lsa kerak, qizim. Men dadamni o'ylabman. Demak, siz xabaringiz yo'q. Bilmasam, balki dadangdir. Balki boshqasidir. Qizim, eskilarda bir gap bor. Qadringa yetganni qadirdoni bo'l. Nima demoqchisiz, oyi? Sen bu ahvolga tushganingdan keyin men Shahzod haqida o'ylab qoldim. Oyi, Shahzodni nima aloqasi bor? Umid seni hayolidan chiqarish uchun sen turmushga chiqishing kerak, qizim. Shahzod esa sen uchun qanchalik kurashayotganini ko'rib turibman. Oyi, nimalar deyapsiz? Axir undan qaytanga uzoq bo'lishim kerak emasmi? Bilmadim, qizim. U seni chinakamiga sevadiganga o'xshaydi. Bundan tashqari, mana bu qilayotgan rejalaring uni qulog'iga yetib borsa, Shahzod Umidga nimadir qilib qo'yadi deb qo'rqayapman, qizim. U seni yo'qotishdan telbalarcha qo'rqadi. Oyi, meni qo'rqityapsiz. Men eng to'g'ri yo'lni axtaryapman, qizim. Ikkala qizim ham baxtli bo'lishni xohlayman. Lekin sizlar bir kiyimni har tomonga tortqilyapsizlar. Kimdir baxtga erishishi bilan qolganlar baxtsiz bo'lishni o'ylamayapsizlar. Unday bo'lmasdi.
Shunchaki sizlar bizni tushunish istamadingiz. Tushunishga urindik qizim. Tushundik ham. Sizlar hali yoshsizlar. Ko'p narsani tushunmaysizlar. Umid bilmagan holatda Malikani baxtiga rahna solib qo'yapti. Eng yomoni esa sen bunga qarab turibsan. Ko'rinishing yaxshi. Birga mazza qilib kelamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Biz Timur bilan sayr qilib kelamiz. Siz bungacha uyda bo'lib turing. Dorilarni kelgani keyin ichadi. Xo'p. Mayli, yaxshi borib kelinglar. Mayli, rahmat. Kasalxonadan bir bemor qanday qilib qochib ketishi mumkin? Kameradagi yozuvlarni ko'rdinglarmi? Ha, ko'rdik. Xo'sh, nima? Barcha yozuvlar o'chirilgan. Qanaqa qilib o'chiriladi? Kim o'chiradi? Demak, kimdir unga yordam bergan. Bir o'zi qanday qilib qochadi? Axir kasal-ku. Kechiring, bilmay qopmizda. Kecha kechqurun navbatchilik qilgan hamshirani chaqiring. Xo'p, hozir. Yana bir masala. Ha. Bu haqida militsiyaga xabar beramizmi? Esiz joydami? Qanday qilib militsiyaga xabar beramiz? Hozircha hech kim hech narsani bilmasligi kerak. Tushuntira oldimmi? Boring. Xo'p. Sabr, sen kredit masalasini nima qilding? Men qilardim. To'lashga majbur bo'ldim. O'sha ofat deganing bizni ikki marotabalab zararga tiqdi-ku. Meni aqlim yetmayotgani, biz ko'zimizni oldida shuncha narsa bo'lib turib, biz ko'rmaganimiz. Ha, hammasiga men aybdorman. O'shanda seni eshitmay oyoq tirab turib olishim kerak edi. Mana endi hech narsasiz qoldim. Men-ku kreditni majbur bo'lganimdan to'laganim rost. Lekin men bu ishni shunday qoldirmayman, Polat. Hali hammasi ochiqlanadi. Indamasdan ketadigan ahmoq yo'q. Men hayotimni 30 yilini mana shu ishga bag'ishlaganman. Endi nimadir qila olishimizga ishonmayapman. Nima qilib bo'lsa ham bir yo'lini topamiz. Hali qarab tur. Ha, sen o'zing kreditni qanday yopding? O'zini nima qilaman deb o'ylab o'tirgandim. Menda unaqa yig'ib qo'ygan pulim yo'q. Shahzod kelib yonimga hujjat tashadi. Qarasam, kreditni to'lab olibdi. Bu Shahzod o'sha ofatni deyorasi emasmi? Ha, shunday. Qanaqasiga? Ularni tili bir emasmi? Nega o'zidan o'zi senga yaxshilik qilgis kelib qoldi? Men ham hayronman. Undan sababini so'rasam xullas to'la varib dedi. Hozir hamma ishlarimiz tekshiruvda. Bergan apellyatsiyamiz biz tomonga hal bo'lib qolish kerak. Menga qara. Men bunga ishonmayapman. Yo'q. Seni bilmadim, Polat. Lekin men oxirigacha boraman. Og'zimdagi oshni oldirib qo'ymayman. Qanday qilib bo'lishdan qat'iy nazar, menga qizig'i yo'q. Men korxonani qaytarib olaman. Olaman. Bilib qo'y. Bularni qilgan o'yini hali hammasi yuzaga chiqadi. Oyjon. Ha, qizim. Bugun
opamni ko'rgani shifoxonaga borib kelsammi degandim. Maylima demoqchi edim. Oyjon, iltimos, hech bo'lmasa bugun ruxsat bering, borib keling. Iltimos. Hozir oyiz bilan gaplashdingiz. Sarvinozni ahvoli yaxshi ekan. O'ziga keldi. Ancha yaxshi dedi-ku oyiz. Yana nima qilasiz borib qizim? Oyjon, ularni o'z ko'zim bilan ko'ray deyapman. Borib kela qoling, ruxsat bering oyjon, iltimos. Hozir hamma fikr xayolim opamda. O'sha opangizni qilgan ishlarini esingizdan chiqardingizmi? Axir sizni turmushingizni necha marotaba buzishga harakat qildi. Yana o'sha opam deysiz, yana o'sha opam deysiz. Nima bo'lgandayam? Ular meni opamlar. O'z jigarimlar axir. Ularni ko'rmasam ko'nglim joyiga tushmaydi, oyijon. İltimos. Ruxsat bering, boring. Xo'p. Ko'ndirdingiz. Faqat shartim bor. Kasalxonaga borasiz, opangizni tez ko'rasiz, darrov sizga qaytib kelasiz. Xo'p bo'ladi, oyijon. Rahmat kattakon. Rahmat. Bora qoling. Qizim, ancha yaxshi ko'rinasan. Biror joying og'rimayaptimi? Hammasi yaxshi, xavotir olmang. Bu jarohatlar tuzaladi. Lekin hayot berayotgan zarbalarni qanday tuzataman bilmayman. Qaniydi shunday dori bo'lsa, hammasini unutsam. Unutish yechim emas, qizim. Aksincha, unutmaslik kerak. Mana, masalan, Malikani sen uchun o'zini qurbon qilgani. Buni bir daqiqa ham unutmasliging kerak. Sen esa bunga oddiy ishday qarayapsan. Singling oilamiz shani uchun, sen uchun to'y kuni o'z sevgisidan voz kechdi axir. Umidga turmushga chiqdi. Sizlar esa bundan yengilgina o'tib ketyapsizlar. Umid ham, sen ham Malikani hayotini o'yin qilmoqchi bo'lyapsizlar. Bunga haqqingiz yo'q, qizim. O'zing yana bir yaxshilab o'ylab ko'r. Men nima qilsam ham sizlarni baxtingizni o'ylayapman axir.